Задний мусор kabina. O'g'il qizlar ramamizdir, uy joyimiz kabina. Men sen uchun diska bo'lsam, sen men uchun ballonsan. Pulim kuygan права yu техпаспорт ham talonsan. Xotin emas menga jonim, bir umrlik bagajsan. Kunduz yurar yo'lim bo'lsang, kechasiga yarasan. Akkumulyator mening qalbim, sensan eski свеча. Bor kuchimni sarflayapman sendan искра chiqqancha. 10 yil oldin bizni uyga past солидол kelganding. ZAGS degan joyda menga оформление bo'lganding. Paketkadan yaxshi chiqding, sendan biroz ko'nglim to'q. Biroz eski bo'lsang, yangisini olgim yo'q. Bu ro'zg'or atalmish bazamizga sen o'zingsan dispetcher. Kecha biroz xafa qildim, xotinjon, meni kechir. Kel, gaplarimga quloq sol. Radiatorda qaynamay, kel yonimga kela qol. Bu ro'zg'orlik roli qil seni qo'lingda. Qoidani buzar bo'lsang, men gayman yo'lingda. Нарушение qilar bo'lsang, yo'llaringni to'sarman. Права ngni tortib bo'lib, обкатка ga tesharman. Shuning uchun atrofimda ventilyator bo'lib tur. Buzilmayin tez-tez meni техосмотр qilib tur. Er xotin doimo bir blokda bo'laylik. Gilza, поршень, kalso bo'lib, tinch va totuv yashaylik degan.